Hürmetli okuyucular, Adobe Photoshop Guide okul mahsulotlarini devam ettiremiz. Bugünkü mahsulotimizda grafik formatlar bilan tanışamız. Asosan PSD, JPG, GIF ve PNG formatlar bilan tanışamız. Ekranda ko'rib turganingizdek bu formatların özge xos xususiyatlarini yazıp tayyorlab koyduk. Bunu misollar yordamida tushuntirishga harakat qilamiz. Mana ushbu sloyimizda ushbu rasmimizda bir qancha sloylar turibdi. Bunu endi PSD formatda xotiraga olamiz. Namuna uchun file, sahrand kak buyrug'iga kiramiz. Bu yerda yangi papka ochamizda grafik formatlar degan. Aynen şu papkaga biz özümüzü faillerimizi saklayalımız. Fail nomini adashmaslik uchun PSD format deb qo'yaylik. PSD file. Mana bu yerda tip faylni ochadigan bu yerda bir qancha fayllar tipi bor. Bu yerda PSD formatini tanlayapmiz mana ko'rib turganingizdek. Eslatib o'tamiz, PSD format kompyuterda, ya'ni Photoshopda o'zini asosiy öz formatı hisoblanadi. Bunda barcha stillar, formatlar ve barcha sloylar saqlanadi. Mana xotiraga oldik. Ko'rib turganingizdek, bu yerda barcha sloylar turibdi. Misol uchun birorta sloy ustida stil bajarib ko'raylikda, keyin shuni ko'ramiz, mana shuni ham saqlanishini. Abvotga qo'yaylik, chegara. Mana ko'rib turganingiz, avtobusimizga abvotga qo'ydik, xotiraga oldik. Endi buni sahrand qilyapmiz. Faylni yopyapmiz, endi faylni ochyapmiz qaytadan. Mana shu faylni ochamiz. Mana ko'rib turganingizdek, xuddi shunga qo'llanilgan stil ham saqlanib turibdi. Effekt ham saqlanib turibdi. Effektni bekor qilamiz, archivsiz sloy qilsak, effekt bekor bo'ladi. Yoki bir nechta fayllarni, bir nechta sloylarni Ctrl+J yordamida guruhga qo'shib turib, uni yana xotiraga oladigan bo'lsak, yana qayta ochganimizda bu qilingan ishimiz ham saqlanib turadi. Mana bitta gruppada turibdi. Ishimizni davom ettiramiz. Yani bu PSD format tushunarli bo'ldi. Bu Photoshopni o'zining asosiy formati hisoblanadi. Ya'ni barcha sloylar bunda shaffof sloylar va barcha qolgan ishlatilgan sloylar bu formatda saqlanadi. Keyingi formatga o'tamiz. Bu yerda faylni hajmini ko'rib qo'yaylik, keyingi formatga o'tishdan oldin bu faylimizni hozir hajmini ko'raylik. Izobrazheniya, grafik formatlar, mana buni fayli hajmi 904 MB turibdi. Demak, eng katta format hisoblanadi, xotiradan ham ko'p joy egallaydi. Endi buni ham bitta ish qilamiz bu yerda barcha sloylarni yopib turib, script holatiga keltirib turib. Endi xotiraga olamiz buni. Fayl sahrand kak, men tushuntirish uchun boshqa nomda xotiraga olyapman. Fayl 2 deylik. Mana 2 sahranik. Okay. Yani endi shu xuddi shu faylimizni hajmini ko'ramiz. İkinci faylimizda hajmi 535 ga tushibdi, ya'ni sloylar skripti holiga keltirilgan, shuning uchun. Birinchisi esa skripti holatiga keltirilmagan mana. Endi skripti holatiga keltirilgan fayl bo'lsa ham, ochganimizdan keyin bu faylimiz mana buni yopaylik. Fayl 2 ni ochib, mana bemalol bularni yana ko'rinadigan holatiga keltirib qo'yishimiz mumkin. Mana barcha sloylar ko'rindi. Demak, bu qaysidir ma'noda faylni hajmini kichiklashtirishga erishiladi. Keyingi formatimiz JPEG format bo'ladi. Aynan shu faylni hozir shu kengaytmada xotiraga olamizda ishimizni davom ettiramiz. Bu yerda fayl nomini JPEG deb qo'yaylik. JPEG. Mana bu yerda tip faylni ochamizda, bu yerda JPEG formatni tanlab qo'yamiz. Okay knopkasini bosamiz. Mana bu yerda parametrni ko'rsatyapti. Kachasi qancha yuqori bo'lsa, faylimiz ham shuncha hajmi ortib boradi. Odatda 8 yoki 9 kachasi qo'yilsa yetarli bo'ladi. Okay. Mana endi shu faylni ochamiz. Bu yerda hech qanaqa sloylar saqlanmagan bo'ladi, chunki JPEG formatda xotiraga oldik. Mana ko'rib turganingizdek, faqat fondan iborat bitta rasm turibdi. Ko'rib turganingizdek, barcha sloylar bekor bo'ldi. Endi buni hajmini ko'ramiz. Hajmini ko'radigan bo'lsak, 660 KB tushibdi. PSD formatda esa mana 904 MB turibdi. Demak, JPEG formatda bir necha barobar faylni hajmi kichiklashib ketadi.
faqat sloylar bu yerda ko'rinmaydi. Ya'ni redaktiv ishlari endi bajarib bo'lmaydi. Chunki barcha sloylar yo'qoldi, bitta fon holatda rasmiy keldi. JPEG formati yana bitta afzalligi, birorta joyga shu tayyor fayl jo'natayotganda albatta JPEG formatda jo'natsangiz, u yerda Photoshop dasturi bo'lmasa ham Windows sistemasida bu faylni bemalol ochib ko'rish mumkin. Undan tashqari masalan shu PSD formatli faylda qandaydir shriftlar ishlatilgan bo'lsa va boshqa joyga jo'natadigan bo'lsangiz, uni JPEG formatda jo'natganingiz ma'qul. Chunki u yerdagi siz ishlatgan shrift bo'lmasligi mumkin. Aynan shu PSD formatli faylni ochayotganda shunaqa standart shriftga almashtiraman degan so'rov paydo bo'lishi mumkin. Bu muammoni bu kabi muammoga duch kelmaslik uchun JPEG faylga, ya'ni JPEG formatga keltirib qo'ygan ma'qul deb hisoblaymiz. Keyingi formatimiz GIF format bo'ladi. Buni yopaylik. Aynan shuni fayl saqlantirak fayl nomini o'zgartiramiz. GIF fayl deymiz. Bir tipini o'zgartiramiz. GIF fayl tanlaymiz. Mana GIF fayl tanladik. Eslatib o'tam, bu format shaffof piksellarni, animatsiyalarni slayda ham saqlaydi. Faqat hajmi JPEG nisbatan biroz kattaroq bo'ladi. Ko'rib turganimizdek indeksivni sveta degan parametr saqlayapti va ranglar 256 dan tashkil qilyapti. Ko'rib turganingizdek, rasm sifati ham bir qancha o'zgarishga, ya'ni sifat pasayishga erishilyapti. Chunki 256 ta rang bilan ifodalayapti. Endi ushbu rasmni boshqa sloyga olib o'tmoqchi bo'lsak, hozir faylni ochamiz. Endi yangi faylimizni ochaylik. Mana GIF faylni ochamizda. Ko'rib turganingizdek, bu yerda indeksirlangan svet deyapti. Buni boshqa faylga ko'chirib olib o'tmoqchi bo'lsak, buni ko'chirib olib o'tmaymiz. Chunki bu GIF indeksirlangan bo'lgani uchun buni permission buyrug'i bilan boshqa faylga mana olib o'ta olmayapmiz. Endi olib o'tish uchun buni rejimini o'zgartiramiz. Rejim mana indeksirlangan svetda turibdi. Biz RGB rejimga o'tkazadigan bo'lsak, endi buni bemalol boshqa hujjatga, ya'ni boshqa rasmga olib o'tishimiz mumkin. Bu faylni yopamiz. Endi bizga bu fayl kerak emas. Ishimiz davom ettiramiz. Endi bu yerda yana GIF format tushuntirishga harakat qilamiz. Bu yerda fon deb yopaylikda, qolgan barchasi ochiq tursin, ya'ni shaffof sloylarni saqlashini ko'rsatamiz. Fayl sahnatga buyrug'iga kiramiz. Bu yerdan yana GIF format tanlaymizda. GIF fayl 2 bo'lsin, sahnat qilamiz. Ana endi xuddi shuni shaffof sloylar saqlanib turibdi. Endi buni boshqa rasmga olib o'tamiz. Oldindan tayyorlab qo'ygan rasmga olib o'taylik, tushunarli bo'lish uchun. Mana bu yerda bitta rasm ochib qo'ydik, tayyorlab qo'ydik. Mana fon rasmni ochaylik. Mana shunga endi mana shaffof sloylarimiz saqlangan faylni oldin png faylni ochaylik. Xo'p, graf formatlar degan papkaga kiramiz va bu yerdan biz GIF faylni ochamiz mana. Mana shaffof sloylar saqlanib turibdi. Endi fon rasm deganiga buni olib o'tamiz permission buyrug'i yordamida. Rejimni o'zgartirib yuborishimiz kerak ekan. Rejim RGB qo'yamiz. Endi mana shaffof sloylar turibdi. Buni fon rasmga olib o'tamiz. Mana ko'rib turganimizdek, shaffof sloylar piksellar saqlangani uchun
bemalol bu rasmni joylashtirib o'tyapmiz. Ishimizni davom ettiramiz. Endi PNG format bilan tanishamiz. Endi oldin ushbu gruppalangan sloylarimiz bekor qilaylik. Buning uchun o'n tugmani bosamiz deb sloy nomi ustiga raz gruppa va sloy buyrug'ini bajarsak, guruhlangan sloylar bekor bo'ladi, oddiy holatga keltiriladi. Endi bu yerda fon sloyimiz ustiga 2 marta sichqonchani bosdik. Bu oddiy sloyga aylanadi chunki bu uni redaktivit qilamiz. Shuning uchun buni 2 marta sichqonchani bosib, sloy nomini o'zgartirmaymiz deb OK knopkasini bosamiz. Mana bu ham fonimizdan oddiy sloyga o'tdi endi. Eslatib o'tamiz, PNG format bu JPG formatni analogi bo'lib, u ham ko'plab rasmlarni ranglarni saqlay oladi. Shuning uchun PNG'da saqlangan rasmlar sifati yuqori bo'ladi. Shu bilan birga PNG format shaffof piksellarni ham saqlaydi. Mana shuni tushuntirishga harakat qilamiz. Buning uchun ushbu sloyddagi fon sloyimizni bekor qilamiz-da, mana shaffof piksellar ustida qolgan sloylarni joylashtirib turibdi. Endi xotiraga olamiz. PNG format tanlaymiz-da, fayl nomini PNG deb qo'yamiz. Xotiraga olamiz. OK. Mana PNG faylimiz turibdi. Ko'rib turganingiz bu yerda shaffof piksellar turibdi. Endi fon rasmni ochamiz. Mana shu fon rasmga PNG formatdagi faylimizni olib o'tamiz. Buning uchun permission buyrug'ini tanlaymiz. So'ngra sichqonchani chap tugmasini bosib, shu fon rasmga olib o'tamiz. Buni ko'radigan bo'lsak, rejimini oldingi GIF fayl singari indekslangan fayl nima emas, format emas. Shuning uchun mana rejimini ko'radigan bo'lsak, o'zi RGB'da turibdi. Demak, buni rejimini o'zgartirish shart emas. Boshqa joyga ko'chirish uchun. Shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri tanlaymiz-da, so'ngra sichqoncha yordamida fon rasmga olib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, shaffof piksellar fon rasmi ustida bemalol joylashib turibdi. Keyingi misolimizga o'tamiz. Mana endi bu yerda bitta prozrachniy piksellarni hosil qilamiz-da. Mana bu yerda fon tanlab turib, shift yordamida shu halqani ichini o'chiramiz. Natijada shaffof piksellarni o'zi qoladi. Mana fon sloyda turibdi. Delete klavishini bosdik hozir. Shu yerda mana ko'rib turganingizdek shaffof piksellar hosil bo'ldi. Ajratishni bekor qilamiz Ctrl D klavishi bilan. Mana endi shu faylimizni sahrand kak buyrug'i bilan PNG formatda xotiraga olamiz. Fayl nomini ramka deb qo'yaylik. Ramka. Sahranet. OK. Bu fayllarni bizga kerak emas. Ramka degan faylimizni ochamiz hozir. Открыть. Mana sloy 0 turibdi. Endi bolachani ko'rinadigan holatga keltiramiz. Shu bolachani rasmini permission buyrug'i yordamida shu faylga olib o'tamiz. Buning uchun chap tugmani ushlaymiz-da, qo'yib bormasdan shunga olib o'tamiz. Mana olib o'tdik. Endi shuni joylaymiz-da, faqat bu yerda sloylarni tartibini o'zgartirib qo'yamiz. Mana shaffof pikselga biz boshqa rasmdan bir sloyni, ya'ni bolachani sloyini olib o'tib joylashtirdik. Shu bilan bugungi mashg'ulotlarni tugatamiz. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr.